Bilal Bey tug'ilgan kuni nechiga kirdi Bilal Bey? 7 ga to'liq kirdi. 7 ga kirdi. 7 yoshni nishonlayapmiz bugun. Endi hozir 4 ni nimasini tug'ilgan kuni dastlasini aytamiz. Mukammal boshchiligi. Qani? 1 2 3 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Dadasiga. Buni xolalarga o'zingiz so'rama, nima xolalaysiz? Ko'rsatib berasiz? Dadasini, o'tirasizmi? Ikkovi